tortib keyin chiqaribo обязательно tortamiz tortmasdan qanunaqas xudo unaqa narsani yaratolmaydi faqat nasha nashada bo'ladi o'zbekistonda masalan degik man xudoligimni aytaman braziliyalik siyosatchi prezidentlikka saylov mahalida agar men besh yuz ming odamni ovozini to'plab olsam hatto xudo ham meni prezidentlikdan chetlata olmaydi dedi besh yuz ming ovozni to'pladi ashu kishi ammo endi prezidentlikka tayinlanadigan kunlar vafot qildi qayerga qaytdi bu ollohning qafshatgqich azoblariga qaytdi endi aka olloh muhlat beradi lekin tek qo'ymaydi hech kim aka kazuza degan shoir artist bular naql qilinganda gazetalarda ekan bir kuni sigaret chekdi mashhurlikdan toshib ko'pirib ketgan edi hamma uni chapak maradonani bildinglarmi ekan xudo qilishayotganini braziliya ahli maradona, Brazili maradona degan din chiqibdi ekan futbol qirolisida toyib muammo yo'q din chiqibdi ekan maradona degan uni ulug'lab xudo qilishyaptikan ekan tekshirilgan ma'lumotlar kazuza sigaret chekdida tepaga qarab azubillah tepaga qarab ey xudo mana bu senga deb bir pufladi ozgina fursat o'tmadiakam spid kasaliga uchralib banisida ayanchli va ayanchli holatda azoblandi alloh taolo muhlat beradi lekin tek qo'ymaydi akalar qo'ymaydialar juda katta alloh taolo akalarim juda qudratli biz u zotni tushunmayapmiz akalarim shubomdodga turmagan mahaliz lekin mehribon juda mehribon muhlat beradi onamizdan ko'ra mehribon ammo adolatli zotga akam tek qo'ymaydi hech qachon titanik bundan xabarimiz xabarimiz bor titanikni bosh mutaxassisi muhandisi tomas akrus degan kishi ekan bu jurnalistlar bu kishidan intervyu olib titanikni qanchalik quvvati haqida ishonchlilik ishonchli kemaligi haqida intervyu olganda buni xudo ham cho'kita olmaydi degan ekan va biletlar sotilayotganda xudo cho'kitaolmaydigan kema deb biletlar sotilgan ekan akam britaniyadan nyu york amerikaga ketayotgundi yarim masofani ko'p bosib qo'ygan edi akam ikki ming uch yuz qirqta odami bilan sababi hali tayin qilinmagan qanday cho'kkanlik akam xudo ham cho'kitaolmaydi deb maqtangan kemasi birinchi safarni o'zidayoq akam cho'kib ketdi haligacha fir'avnni ibrat qilib qo'ygani kabi alloh taolo dengiz qa'rida ibrat qilib turibdi uni kusto komandasini yani ham uni bejizga toptirmadi shu narsani fir'avnni jasadini bizga ibrat qilgani kabi bu so'zlar uchun ibrat qilib qo'ydi alloh taolo biletlar sotilganda xudo ham olmaydi degani ba'zi gaplar akam til bilan gapirish shart emas ichimizda men o'zim qilib tashlayman degan so'zlaringiz yetarli o'zi bu azobga pulim ko'payib ketdi endi bu hech kim menga ziyon olmaydi degan ichingizdagi his tuyg'u bu azobga sizni tushirib qo'yish yetarlidir jon akalarim xohlasak sizni maqtab qo'yamiz akam xohlasak faqat allohni rahmati haqida gapirib qo'yamiz akam lekin allohni ulug'ligini bilmagunimizcha haqqi rost ollohga ibodat qila olmaymiz gunohlardan olmaymiz qarang qarangkim braziliyada bo'lgan voqea ekan bu ham gazeta yozib chiqqan ekan endi bular nasroniy nasroniylar gaplashyapti bir onaxon qizini safariga kuzatyapti sheriklari bilan ichib olgan ekan moshinaga chiqyapti chiqayotganda ona xavotir olib bu ichib olganlar qanday bo'laskini safar deb xavotir olib olloh senga xudo senga yor bo'lsin debdi deganda qiz dahriy qarang tarbiya yo'q biz moshinaga to'ldirmiz xudo biz bilan birga bo'lolmaydi sig'maydi xohlasa moshinani orqa bagajiga chiqib olsin debdi ona aytib beryapti buni akam ozgina o'tgandan keyin shunaqa dahshatli avariya bo'ldi bu mashinaga militsia -e kelib taajjublanib qoldi odam o'tirgan taraf deyarli yo'q ammo moshinani orqa baгаji biror bir ziyonsiz turibdi yozib qo'yibdi anasha joyda orqa tarafda tuxumlar bor eekan akan mashinani orqa bagajida ozgina bironta bir tuxumga ziyon yetmagan deydi ammo moshinani ana shu odam o'tiradigan qismi tamomiy yo'q deyapti ichidan odamni ham topadigan darajada halokatga uchragan topa olmaydigan darajada alloh taolo bu so'zlarni eshityapti akam har birini hozirgi darsimiz eshitib turibdi qalbimiz bilib turibdi akam qo'rqib ketasiz akam bo'layotgan ishlarni gunohlarni yevropada bo'layotgan gunohlarni rosta ham ozgina shamol bo'lsa masjidga kirib qo'rqib ketasiz akam yig'lab duo qilasiz alloh taologa allohni azobidan panoh so'rab akam to'rt yuz minglik shaharda alloh taolo bitta jibril alayhissalomni bitta qanoti bilan og'darib tashladi olloh judayam judayam buyuk akalari biz u zot har doim biz bilib turibdi qarang yana bir mashhur bo'lgan voqealar kristina hevit degan jurnalist ekan xudosiz bu ham bu ham qur'oni karim eng yomon kitob degan maqola yozgan ekan ekan buni oqibati akam nima bo'ldi muhlat bo'ldi bunga lekin o'zini moshinasini ichida moshinasidan chiqolmay yonib ketdi bitta maqolasi qarang olloh subhana taolo muhlat beradi ammo tek qo'ymaydi alloh subhanau va taoloni buyukligini akam his qilib yashaylik olloh ozgina amalga ham shukur qilaveradi sizni jannatga kirgizib borverardi ekan ozgina amalga ham yetarki siz u zotni tanib yashang taning lekin taning akam ko'r ko'rona bo'lsa albatta bu amalni orqasida riyo bo'ladi ollohni tanimaguningizcha haqqi ros ibodat qil olmaysiz olloh subhana taolo juda mehribon hamma narsaga qodir qarang bir ilmsiz oilada shunday narsa sodir bo'lganki rosta ham aytib beryapti bir ilmsiz oilada bizdan oldingi ummatni ichida shunday narsa sodir bo'lgan ekan ota o'lyotib ollohdan shunaqa qattiq qo'rqqan ekan endi nima qilaman deb keyin o'g'illariga aytibdi lekin ilmsiz ekan qarang o'g'illariga aytibdi meni yoqib kul qilib kulimni hamma joyga sochib yuboringlar debdi olloh taolo mabodo meni tiriltirib tırhıl qolsa debdi meni qattiq azoblab qo'yishdan qo'rqaman debdi ilmsizlikdan shu ahvolga tushdi qarang lekin vasiyat qildi bolalari vasiyat bu qattiq vasiyatni qilaylikmi qilmaylikmi oxir qilamiz deb otamiz vasiyatini qilaylik deb otasini yoqib nima qilibordekan tog'larga daryolarga o'rmonlarga sochib tashladi kul bo'lib ketdi ammo alloh taologa juda oson ekan ekan qiyomat bo'ladi kun devdi olloh subhan taolo kun dedi birdan ollohning qarshisida haligi paydo bo'lib qoldi ana akalarim sizni ahvolingiz bizni ahvolimiz qochib qutulolmaymiz qayerga qochamiz akam ayting akam qayerga qochasiz bu gunohlar bilan mafar qayerga qochish bor ekan bu, bu isyonlar bilan yegan pullarimiz poralarimiz o'qimagan namozlarimiz odamlarga ki qilgan isyonlarimiz bilan allohga boramiz iloji yo'q